Aysız asman boldu sen ketgen keçer. Aysız boldu tamam sen ketgen köçer. Sen yanına boldu bilmedin yarım. Menge ağır keldi hicralı keçer. Bunca azap kuşak bulmasa yar yar. Bunca seni sevip kalmasam yar. Ot bulup yolingda yandı ki canım. Sengen yakine istedim salzar. Farhat aka, meni tashlab ketmasin. Sizdan voz kechgan kunim mana shu ko'zlarim ko'r bo'lsin. Boshna, haligi ishlar nima bo'ldi? Ikki vagon kartoshkami? Bir vagon Madina. Kamina kamtara yaqinda yangi yil markali bo'ladi, o'g'ilmi? Sayni gapirmoqchi. Men senga chechaklar tergandim alvon. Hatto alvida ya bermading imkon. Kuzlarga tashlading ketding bahorim. Chunki sen yaxshisan men esa yomon. Meni bilmaydi deb o'ylayapsanmi sen? Nega baqiryapsiz? Kimsiz menga? Men seni bo'lajak yeringman. Men sizga hech qanaqa va'da berganim yo'q. Senmisan Farhod? Kerim aka. Madinani sevaman deb boyligini tortmoqchi bo'ldingmi? Madina meniki. Boyligi ham meniki, tushundingmi? Buncha azob qo'shiq bo'lmasa yor yor. Buncha seni sevib qolmasam yor. O't bo'lib yo'lingda yondi ku jonim. Tinchlikmi? Safar ekan egasi yetkizib ko'rish kerak. Dadım sanzar. Aka maşını sizge beri var işte. Kim beri var? Madina Han degen beri var. Evet Oktay. Bunca azap kuşak bulmasa yar yar. Bunca seni sevip narsa kerak emas. Yondi ku jonim. Farhod aka to'xting. Yo'qingni istadim salzor. Sizdan voz kechgan kunim mana shu ko'zlarim ko'r bo'lsin. Ko'r bo'lsin. Siz osmon bo'ldi, sen ketgan kechar.